Xudo xohlasa bugun obunachimizni, Karvakton obunachisini uchratib qoldik va assalomu alaykum. Sog' salomatmisiz? Yaxshimisiz? Men Ina Yulduz brendi ayollar kiyim do'konini doimiy mijoziman. Ina bugun ham aksiya bo'lib turibdi ekan. 600 ming so'mlik savdo etdim. Kiyimlar oldim. Shu ina sadaqa. Ha, Yulduz aka meni. Ha. Sizlar ham kutib qolamiz, qizlar, ayollar. Hammangiz kelinglar shu do'konga. Haqiqatdan ham kiyimlari yaxshi, chiroyli, ham arzon boshqa do'konlarga qaraganda. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Ata, bu yerda nima bo'la endi? Bu yerda so'ba. Xudo xohlasa, mana qarang aka, birinchi o'ringa shuni qo'yib beraman dedingizmi? Milliy libosimiz. Milliy libos. Havo. Alaykum, muxlis yaxshimisiz? Chaqqanmisiz? Qarab, yangiliklar ne yangilik bo'ldi bu yerda? Ne, 150 ming so'mdan sotilingan koftalarimiz Ava? 99 ming so'mdan. 99 ming so'mdan. Qarab, Svetlari bor yana. Har xil svetlari bor. Chiroyli qizlar uchun yana qo'shroq svetlar. O'zingiz ham shundan kiyib ko'pmisiz? O'zim ham shundan kiyib ko'pman. Ening. Ko'raverasizlar. Konditsionerlarimizni ko'ramiz. Buni bizlar kanal uchun, bizlarning obunachilarimiz uchun necha so'mdan qo'yib bera olasiz? 89 ming so'mdan ko'p. Hazillashmang. 89 ming so'mdan. 89 ming so'mdan ketdi. Yulduz brend. Skidga, assalomu alaykum. Yulduz brend TN deyning singlimiz buni 89 ming so'mdan qo'yib berdi. Bu yerda necha so'mdan o'tiribdi? Ular 220 dan sotilingan chabrlarimiz. Hava? 220 dan sotilgan bang bular. Havo. Aksiya bo'lammi ham yo'qmi? Mana aksiya bo'ladi. Necha so'm bo'ladi aksiyada? Ular 139 ming so'm. 139 ming so'mdan aksiyada, ang? 139 ming so'm dedi. Qani ko'rsatib bering qani turlarni. Har xil svetlari. Svetlarni ko'rsating. O'zim ham shu chalbirdan kiyib ko'pman, yaxshi narsa. Ey. Ko'raverasizlar, ish singlim donib qo'yasizlar, bemalol kelaverasizlar. Yulduz brend shu yerda. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz qaddi baland Kerak to'ni va obunachilar, kuzatuvchilar, sog'mi salomatmisiz? Bugun biza xudo xohlasa yana Yulduz brend do'koniga keldik. Dilshod begam aytibdilar, yangiliklari zo'r bo'ladi debdi. Assalomu alaykum. Ha? Assalomu alaykum. Nechsiz? Chaqqanmisiz? Sog' salomatmisiz? Tinchmisiz? Girib kelayotgan bayramlar bilan Rahmat. Omon Hammani sepmisiz? bayram bilan tabriklayman. Hamma yurtlari, yurtdoshlari. Mana qarang Dilshod bey, siz aytdingiz, Karvak TV kanali uchun bir skidkalar qo'ydim dedingiz. Avo. Haqiqatmi shu gap? Zo'r skidkalar qo'ydim. Zo'r skidka, narxlari arzonlatdi qarang. Narxlarimiz zo'r. Yine yangi modellar keldi 2025 haq bo'lang xudo xohlasa. 25 kolleksiya biting. Kolleksiya. Hammasi yangilik bular. Necha so'mdan bo'la? Bular narxini hozir tayyorlab turibdi. Tayyorlab turibdilar. Aksiya qilamiz bularni. Yine birinchi. Havo. Bu premium narsalar bular. Aha, necha so'm bu? Bu 200 ming so'm o'zi. Ha? 159 mingdan qo'yamiz bularni. Qo'yildimi shunda? Havo. Yine, Yine har xillari bor deydilar. yine. Aha. Chiroyli, chiroyli. Bular hozir narxlarni qo'yasiz, Avo. borini ko'rsatamiz hozir. Narxi borlarni ko'rsatamiz. Bu kostyumlarimiz 400 ming so'm. 400 ming so'm. Komplekt qilib, Komplekt. Chalbur Ha. bo'ladi. 329 dan qo'ydingizmi? Buni 329 dan qo'ydik. Arzonlat bo'lmang buni. Yo'q, bo'ladi shu. Bo'ladi narxi. O'zi 400 ming so'mlik, 400 ming so'mlik. 329 etib qo'ydik. Bular yangi modelmi? Avo. Bular yangi model, ha? Bular yangi model. Nerki bu? Ner yozlari Bu bular? Xitoyning. Xitoy kimang, chistimang? Bu yerdagi hammasi Xitoy shular. Yangi keldi. Yangi yerlar biz Xitoy. Depadagilarni ko'rsatib bering. Ene. Dabadagilar narxlari necha so'mdan shular? Kolleksiya. Hozir Kolleksiyalar. narxini qo'yamiz endi bularni. Ha, narxini endi qo'yamiz hozir. Aytadi bularni narxini. Yulduz akam hozir xudo xohlasa Yulduz brenddan narxlari sindirib arzonlatib qo'ying, lekin arzonlatib qo'ying. Chunki biza kutilmagan holatda keldik. Ag'am aytdilar, aksiya qilyapmiz dedilar. Aksiyani xudo xohlasa bombalarni ko'rsatamiz dedilar. 5 kun skidkamiz yana. Ha. Navro'z munosabati bilan Ha. 21, 22, 23, 24, 25 mart kunlari faqat 5 kun. 5 kun. 50% gacha Chegirma. super chegirmalarimiz. 50% dedi endi tushuntirib o'tishimiz kerak xalq. 50% deganingizni sababi endi qimmatroq narsa olganlarmi, ya'ni nima sababdan u? Bu Qaysi narsalar Navro'z chegirma? munosabati bilan, bayram munosabati bilan. Ha. Yine 20 10 faizlik скидка miz ham bor, 20 faizlik, 30, 40 faiz, 50 faizlik скидка larimiz bor. Misol hozir ishinglar 160 ming so'mlik narsani 99 ming. 99 ming qilib qo'ydik yine har xil. Ha. Har xil цвет lar, расцветка lari bor deydilar. Toza model Yine 2025. 2025 deydilar. Bunu Nupaka degan xillar ham bor. Aha. Bular Nupaka degan biz filmga dedik. Ha. Ina bular ne bular, ha? Yupkami bular? Tamam. Aha. Bu yupka emas bu. Ha, chalburmang bular. Yupka брюка degan narsa bu. Aha. Yine materialdan zo'r bunun. Bular 149 ming so'm скидка da. 220 ming so'm. Ha, скидка da deb turibman. Скидка da 149 ming. 149 ming so'm deydi. Yine ko'raverasizlar. Do'konimiz xudo xohlasa. Bu yerda davlat ishlarida ishlaydigan apa ukalarimiz uchun ham, maktab uchun, hamma joylar uchun Berdik size. Yine скидка ni boshlab berdik. Скидка zo'rmi? Bombasini, bombasini aytdilar, xudo xohlasa. Ertangidan bugundan olavering siz. Bugundan boshlanib ketdi. Sizlar qaynoq vaqtına geldiniz. Qaynoq vaqtini. Undamang, kamera bilan kelib turib vaqtına kelding deng. Ana shuni ayting. Kamera bilan. Yine ko'raverasizlar bemalol, xudo xohlasa hamma turdagi apa singillarimiz uchun zo'r. Ho, mana qarang. Bu 49 ming so'mlik o'zingiz ham bormi? So'm qildik ushları. Ho, o'yna 49 ming so'm qildik. o'ynatib turibmisiz? Buni unchalik arzonlatib berdingizmi? Zavod ochdingizmi ya? Hazır Hazasizlar. Ha, bayramda. Bayramda hazasizlar deydilar. Hozir xudo xohlasa narx navolarni ko'rsatamiz. 120 ming so'mlik narsalar shu. Shular 120 ming so'm. So'mlik narsalar shu. Yine. Shu degan hammasini 49 ming so'mdan olasizlar. Shular hammasi 49 dan. Endi oxir vaqtida bir bomba скидка qilamiz. Qani oxir Duvoga qo'yamiz. videoni oxirida qo'yamiz, ey. Duvoga qo'yamiz 49 ming so'm olam. Bu ham 49 ming. Hozir bu yoqda Yulduz aka bilan davom etamiz. Yulduz aka Gelinka Yulduz brend. Qani bu narxlari milliy yerdamiz ham bor ekan bu yerda. ey? Şimdi yine o'qituvchilarimiz uchun заказ bo'yicha keldi bu. Ha? 46da 56 размер i. Размер, aha. Buları скидка da 179 etib beramiz. Скидка da. O'zi narxi necha so'm edi buni? 220 edi o'zi. 220 ming so'm edi, ey. 220 ming so'm edi. Yine скидка da 179 beramiz. 179 beramiz. Har xil kostyumlarimiz keldi yine. Ha. Hammasi Xitoy. Xitoy, aha. Ishlab chiqarish emas. Aha. Original narsalar, eng hamma narsalar. Buları 320, 300 beramiz yine 249 dan qo'ydik. 249 dan Hammasini ketdi yine. Toza moda 2025 yil. Ishidagilar bitta hammasi shundan aq, ey. Elimdagi ham shundan yine. Yine yerlandagi ham shundan. Elimdagi ham shundan yine. Shundan yine. Yulduz brend yine, Yulduz brendi donib qo'yinglar yine kimligini. Doni mahalla uchun bu ham boshqa odamlar doniydi, xalq doniydi. Tamam, bular hammasi 249 ming so'mdan, eng ishidagilar. Faqat 5 kunlik успеть qilib qolasizlar. Undan keyin anavi degan komplekt milliy aralashgan komplekt bo'laman bu ish hammasi. Ha, bularmi? Hava. Тройка bu. Тройка deb aytiladi, eng bular. Bular тройка. Necha so'm bular? 450 ming so'm. Hava, скидка dan necha bo'ladi bu? 300 300 necha etmizmi? Buni 389 etib ber. Ha, 389. 389 etimiz yo'q, hey. Qo'ying tushamiz. 379 etib ber. Bo'ldi. 300 Kerakli bu Qani obunachilar uchun. obunachilar uchun. Yine shu videoga birdan like basasizlar, xudo xohlasa bu o'yinda ya, bu videomizda kommentariy davom etib beramiz, xudo xohlasa. 379 ming so'mdan ketdi тройка. Yine расцветка lari bor, xudo xohlasa. Bu yine 400 ming so'm. Buni ko'rsatdik ham. Yine tepadagilar ayting endi, tepadagilar. Bular ham yangi. Ha. Ikkinchi qatordagi necha so'm? 2025 collection. Hammasi bir qator. Ne, ya, Ha, shu bahodan 249 dan ham. Bo'ldi, 249 dan. Yine bersangiz ham ayting, bular necha so'mdan beramiz bular? Shular. 150, 180'lik koftalar bütün. Hem 150 ming, 180 ming koptalar deyiladi. Bir yandan ko'raverasizlar yine. Tepadagilarni ko'rsatib bering. Yine tepadagilar. Narxini ayting, narx qiziq odamlara. Bular ham. Ha, Narxi 180 ming so'm shular. 180 emas, arzonlatamiz. Arzonlatamiz. Arzonlatamiz, qo'ying. Arzonlatamizmi? Tamam, arzonlatamiz, ayting. Necha beramiz? Qarang, buni 150 beramiz. 150 beramiz. Ishi ina 149 beramiz. 149 beramiz. 149 Ish ikkisini. Ish ikkisini. Bularni undan ham arzonlatamiz. Buni undan ham arzonlatamiz. Ha. Undan ham arzonlatamiz. Necha beramiz uni? Tak, buni 139 beramiz. 139 beramiz. Ketdi yine. Yine bu necha so'm bular? Inshojda necha so'm ishlar? 150 ming so'm. 150 ming so'm. Yine. Ko'raverasiz. Yine bu yerda ayting yenga. Yuzlabga. Nima deyapsiz bu? Bularni Maqtang aq, maqtang aq böyle ishat, ha. Mayli. Necha so'm? Narxini aytamiz. Narx qiziq odamlara. Yine. Ha? Bayram ona kayfiyat baxshiydi bu narsalar. Ha? Bunun цвет lari ham bor. Buni narxi Buni narxi 180lik bular ham. O'zi 180 ming so'mlik, eng. Premium koftalar bular. Originalman bular чисто? Original narsalar yine. Чисто original deydilar. Necha so'm qo'yamiz buni? 149 qo'yamiz. 149 ketdi. Bo'ladi. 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 Ketdi 149 dan deydilar. Xudo xolasa bir yandan ko'raverasizlar. Do'konimizga kelasizlar, Yulduz Brend. Yulduz Brend. Ya, adashmaysizlar. Adresimiz точно bir примерно aytib o'ting buni. Adresimiz Sentralni yo'ldan, Sentralni yo'ldan. Urganch Toshkent trassasidan, Ha. Marvariyati yonidan, Mervarat yonidan. ha. Kirib kelaverasizlar, Kola bozor yetmay chapga burilasizlar. Shu yerda Bu yerda 100 1000 yotlik savdo bo'limi bor. Savdo bo'limi. Ichiga kirsangizlar, Yulduz Brend deb yozib. Yulduz Brend o'zi bir dona bu ekan. O'zi adashmaysiz bunda, xudo xohlasa, tanlovda. Ha, bemalol kelaverasizlar. Shu hozir yana bir ko'rsatib o'taman. Nishondan keladigan bo'lsangiz yana Yulduz Brend. Bu bir dona, bir dona. Boshqa do'kon yo'q bunday. Bu yine. Telefon nomerlarini yerdan ko'rsatamiz. Telefon nomeri. Do'konimiz 10 82 do'kon nomeri. Bo'ldi. 5 kunlik скидка, 50% super скидка. Sindirdi ekan narxlar butun полностью. Qani aytaylik shu narsa? Duo akamizni. Ha? 49 ming so'mga qo'yamiz shuni. Ko'rsating. Buncha ikki bo'lgan emas hali. Bir don. Ho, toza yangilik kubay, qani? Bu kerak tuvini obunachilari uchun lekin bu. To'g'rimi? Бордовый цвет, Yine. Moda цвет. Moda цвет. Ha. Бордовый цвет. Necha so'mdan qo'yamiz? Bu kostyumchasi bilan yubkasi. Ha, nechadan qo'yasiz? 49 ming so'm. Hazillashtiribsiz ey. Doshata o'yna. Doshata o'ynatibsiz. Hazil yo'q. He? Hazil yo'q deydilar. Размер i ichkindan bor buni. Размер i shu bir dona qilgan buniki. Shu bir dona qo'yamiz Ikki bu. Размер, ha. Shuni qo'yamiz, shuni qo'yamiz, ey. Shuni. Kim успеть etsa shuni olib ketadi. Успеть etsangizlar kelib olib ketadi. Bir dona ekan. 49 ming so'm, lekin bilmadim, lekin ikki poy носки beraman bo'lg'ani. He? Yine 49 ming ketdi. Ina. Размер i necha buni o'zi? 49 ming so'm. O'zi размер i necha shuni? Размер i XL ekan buning. XL ekan. XL. XL'imiz 48 ga to'g'ri keladi. Havo 48 размер to'g'ri keladi. 48 50 to'g'ri. Xudo xohlasa yana bemalol do'konimizga kelaverasizlar. Bu yerda ko'p yosh bo'ynang, ko'p narsalar bor bu yerda. Ko'raverasizlar. 2025 kolleksiyasi 2025 bitta hamma. Kostyumlar. Dim zo'r. Fabrikli narsalar hammasi. Hammasi fabrikni. Shata bu yerda nima bo'ladi endi? Bu yerda sovg'a. Sovg'a? Ha. Xalqimizga. Navro'z munosabati bilan. Navro'z munosabat. Boyagi sovg'alar ketdimi? Ular ketdi. Hammasi ketdi, ha? Qaytadan qo'ydik. Buni qaytadan qo'ydik. Buni qoidalari ne Buni qo'ydik? qoidasi bizdan 600 ming so'm xarid qilgan Ha? mijozimizga Ha? shundan birisini beramiz. Xohlam birisini olib ketadi. 7 dona edi, birisini ikkita lozim. Hozir birisini oldilar. Ha. Ha. Birinchi Xarid qildik. aksiyamizni boshlanmasdan birinchi kunda ilishgan xaridorimiz bir sovg'ani olib ketdilar. Berdik. Avvaldan Yulduz Brend do'konimizda mijoz ekan. Mijoz ekanlar, o, bizlar obunachi ekanlar. Esa xudo xohlasa buningdan kommentariy shouimizni o'yinni davom biza boshlaymiz. Xudo xohlasa avval ham o'tirganmiz. Bir законный bir savol qo'yamiz. Kommentariy shartlari necha bo'ladi deb so'rasangiz, Dilshod aka, endi bularni ishatamiz, bular скидка tushiramiz deysiz. Ava, ina shu Ikkinchi qator. Ava. Fabrikni. Fabrikni bular. Bularimiz bor ina. Ha? 350 ming so'mdan. Bu ina bo'lamas ina, to'g'ri ekan. Ishlamagan aka. Sini, Ha. seri ina Karabak 300. Ha, ha. 350 ming so'mlik. 350 minglikmi shular? 279 etib qo'yamiz, bo'ladimi? Yana tushing bitta. 249 dan ketsin shular. 249 dan bang. Bundan bir 10 donacha qoldi o'xshaydi. 10 donacha. Размер i chek. Размер lari qilsa bor. Har qaysi bor размер lar. Bo'ldi demak. 3 tana 3 tovar achtagining uchisi 249 mingdan тройка qo'y. Тройка. Тройка deydilar. Nimadan bu ina? Shundan manga Shunga o'xshash bo'ladi. o'xshash. Lekin bular shu bahami? Bolam shu baho. Shu baho deydilar. 249. 249 mingdan ketdi bo'lasi. Ina yebam shuni. Bular shu. Ava. Тройка bular. Тройка. 249 249. sindi narxlar. Dilshod ham sindirib berdi narxlari. Xudo xohlasa endi Dilshod aka, endi bir kommentariy shuni endi qilmasak bo'lmaydi-da. Bir xudo xohlasa bir videomiz ham tarqalish uchun bir bizlar ham bir подарка aytaylik axir xalqqa. He? Navro'z, bu Navro'zga ata bir подарка qilalar. Xudo xohlasa, mana qarang esa birinchi o'ringa shuni qo'yib beraman dedingizmi? Milliy libosimiz. Milliy libos. Ava. Inang. Necha so'mdan sotgansiz? To'g'risini aytaylik. Bu 120 so'm. 120 ming so'mdan sotganmiz. Bir kommentariy shartlarini aytib o'taman. Kommentariy shartimiz ikki o'rin hozir o'rin qo'yamiz biza. Shu videomizga videoni tenak video girasidan bir dona like bosasizlar, kanalimizga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu kommentariyangiz tenak kimning kommentariyasi ko'p like yig'sa, shu odamlarga shu birinchi o'rin beramiz. Ikkinchi o'ringa shu kastuni nasi bilan dedingiz, axang? Galstuki bilan. Galstuk bilan kastuni bo'lgan axir ustidagi. No, ichmakmang uni odam aytadi? Ichmakdami? Ava, jaket. Jaket, jaketini Nimcha. nimchasini beramiz. Ikkinchi o'ringa qizlar xudo xohlasa obunachilar foydalanib qolinglar. Birinchi o'rin va ikkinchi o'rin. Kommentariya shoumizning ishtirokchisi aylanishingiz uchun kanalimizga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. Bir dona shu video like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariy yozgan kommentariyangiz ko'p like yig'gan bo'lishi kerak. Xudo xolasa, Dilshod aka, esa videomizni yakunlaymiz. Xudo xolasa, Navro'z bilan tabriklaymiz hammani. Salomat bo'linglar. Ha. Do'konimizga kelinglar, kutamiz. Foydalanib qolinglar. Скидка dan foydalanib qolamiz. Ertaga ham bo'ladi Yine, bozorimiz. ertaga ham bo'ladi. Do'konimiz Xudo. bizga ochiq bo'ladi, xudo xohlasa. Hamma vaqt ochiq bo'lamaydi. Ertang bayram. Ertang bayram aqang. Juma kuni. Juma kuni. Lekin do'konimiz ochiq bo'ladi ertang. Tovar Ertang ish bo'ladi deb turibdi. Ertang ish bo'ladi. Yulduz Brend qana bir istaklaringiz ayollarimiz, xudo xohlasa, bir O'zbekiston aholisini bir qana bir tabriklab qo'yib, yaxshi niyatlaringizni aytib o'ting. Hammani tabriklayman. Ro'za, Ramazon oylari bilan. Hammani shu do'konimizda kutib qolamiz. Zo'r zo'r rejlarimiz keldi. Xudo xohlasa. Yangiliklar Yulduz Brendda hamisha yangilanib turadi. Bemalol kelaverasizlar, aksiyalardan foydalanib qolasizlar. Esa shu bilan videorolikimizni yakunlaymiz. Hammangizga sihat salomatlik tilaymiz. Tinchlik, xotirjamlikda keyingi bundan zo'r zo'r videolarimizda ko'rishguncha qolamiz. Sog' bo'lamiz.